Qizlar, натуральный бархат imizni yaqindan ko'rsata olmayman, chunki judayam необычный qo'l mehnati. 38dan 40gacha размер, 50gacha, kechirasizlar. Turk А-образный натуральный бархат, Dubay original, qizlar. Mana har xil model, anaqa размер larimizdan bor. Qizlar, yana bitta натуралка mizni uzoqdan olyapman. А-образный 38dan 54gacha, zo'r modelda bular, qizlar. Полный натуральный бархат, qo'l mehnati. Hamma ranglarimiz bor, kataloglarni ham qo'yaman ranglarimizni, Telegramdan заказ qilsanglar bo'ladi. Mana bitta шикарный modelimizni xiyol qo'l mehnati ketgan, образный, qizlar. Размер 38dan 50gacha, Dubay original, qizlar. Ranglarimizni har xili bor. Mana ikki xil materialda bor, корейский, anaqa Xitoy anaqamiz, бархат imizdan bor, qizlar. Mana hozirgi modelimizni темный синий rangda, qizlar, shunaqa шикарный, 1001 kechadagi rangda anaqa borku бархат, shunaqa rangdada, shunaqa шикарный, qizlar. Фиолет темный, natural бархат, Dubay original, qizlar. Qizlar, xiyol qo'l mehnat so'raganlarga полный qo'l mehnati, Dubay original, qizlar, shunaqa zo'r koreys натуральный бархат bular. Mana А-образный корейский бархат ligimiz ham bor, qizlar. Bundan 38dan 50gacha. Tamom.